28 iyun, Qarshi xalqaro aeroporti, mahalliy vaqt bilan soat 23:45. Surxondaryo va Qashqadaryo viloyatining 400 dan ziyod fuqarolari muqaddas haj safariga jo'nab ketish arafasida. Avvalo mana shunday bir yurtda yashayotganligimdan juda xursandman. Har bir mu'min musulmonning azaliy orzusi bu muborak haj safariga borish. Juda ko'pdan beri orzu qilardim. Allohga ming qatla shukr mana shunday kunlarga yetkazganiga. Shunday bir yaxshi mamlakatda tinch bir acayip yurtta yaşayımız. Bana 6 yıldan beri, 6-7 yıl oldu. Bana şu nöbette türkenimge, bana bir yıl Kudak'a şükür şu muradımge yettim. Bana Kudak olursa, bana Haç Seferi'de, Arapası'da türümüz. Bizlerge bana Müslümanlar idaresi de, bana bir yerde başkanı hizmetçiler, yakış hizmetler kursattılar. Bugünkü günde yurtimizda haj ziyoratini tashkil etish bilan bog'liq muayyan ishlar amalga oshirildi. Ma'lum bo'lishicha, Qarshi xalqaro aeroportida 2 kun davomida Qashqadaryolik va Surxondaryolik jami 1300 dan ortiq ziyoratchilar to'g'ridan-to'g'ri Madina shahriga jo'nab ketishlari belgilangan. Saudiya Arabistoniga jo'nab ketishmoqda. Jumladan, shular qatori men ham 2014 yilda arza berib qo'ygandik oilamiz bilan. Bugun bir juda bir ajoyib yaxshi quvonchli kun biz uchun, biz va oilamiz uchun. Avialaynerlar bilan, samolyotlar bilan Saudiya Arabistoni tomon yo'l olamiz. Hammaga mana shunday ziyoratlarni qilish, haj safarlarini, farzlarini bajarish hamma o'zbekistonlik fuqarolarga nasib qilsin. Mana shu kuni biz 8 yil orzu qilib kutdik. Prezidentimizni poyqadam yetib, mana qishlog'imizga, Kasbi tuman Qamashi qishlog'iga yetib mana 4 kişi haj kirishga otlandı. Avvalambor prezidentimiz umur ziyoda bo'lsin, umur uzoq bo'lsin. Olib boradigan islohotlarni bardavom bo'lsin. Makka shahriga 3 aviareys rejalashtirilgan. Oxirgi reys orqali 490 nafar aholi vakillari kuzatiladi. Ziyoratchilarga bojxona xizmatlari ham ko'rsatildi. Ularning 98% xalqaro aeroportlardan joriy etilgan 2 yo'lakli tizimning soddalashtirilgan yashil yo'lagi orqali, qolgan 2% esa qizil yo'lak orqali harakatlandilar. Mana 2 yillik pandemiya sababli bo'lgan uzilishlardan keyin yana bu yil yurtimiz mu'min musulmonlari muborak haj amalini ado etish baxtiga muyassar bo'lib turibdilar. Bu jonajon vatanimizda har bir fuqaro uchun, har bir fuqaroni qadr qimmati uchun yaratilgan sharoitlarni belgisidir. Xudo xohlasa, yurtdoshlarimiz bu muborak joylarga borib, yurtimizni, elimizni haqqiga, farzandlarini, yurtdoshlarimizni haqlariga duolar qilib, xudo xohlasa 28 kundan keyin mana shu aeroportda yana Jidda qarshi yo'nalishi bo'yicha hojilarimizni kutib olamiz. U yerda qiladigan barcha ibodatlarini, duolarini dargohida maqbul aylasin. Yurtimizni shaniga qiladigan, haqqiga qiladigan barcha duolarni dargohida maqbul aylasin. 29 iyun mahalliy vaqt bilan soat 1:35 da havo layneri orqali ziyoratchilar muqaddas Madina shahriga jo'nab ketishdi.